Allohning uyi haramda bir odamni ko'rdim u, seskanib yuzimni burib oldim. Ammo ko'zimda qolgan asoratdan tanamga seskanish yugurdi. U orqa qatorda o'tirardi. Yuzimni qanchalik tez o'girmay, xayolan undan qutula olmayotgan edim. Tosh ko'mir undan oqlik qilardi. Qora xabashligi mayli kuya, afti ham. Peshonasi oldinga turtib chiqqan, burun deyarli yo'q, iyak tomoqqa yopishgan. Chiroyli narsalar odamning ko'ziga qanchalik tez o'rnashsa, xuniga ham xuddi shunday bo'larkan. Xudoyim, deb yubordim beixtiyor. Xayolimni chalg'itish uchun ataylab ona yurtimni, yurtdoshlarimni ko'z oldimga keltira boshladim. Odamlarimiz qanchalik istarali, kelishgan, xushro'y. Allohim, bizlarni xo'p yarlaqagan ekanda. O'rnimdan asta-sekin turamanda nuqsonsiz qilib yaratganing uchun deya ikki rakat shukrona namozini o'qiyman. İçimden unsiz bir hayqiriq guldirab keladi. Haramda turib xuddular meni eshitayotgandek yurtdoshlarimga bir nimalar degim keladi. Ey mening azizlarim, qadirdonlarim, akukalar, opa singillarim, farzandlarim, Allohim bizning diyorlarni qanchalar go'zal qilib yaratganini bilsangiz edi. Odamlarimizchi, tabiatimizga mos go'zal, betakror Allohga qancha shukrona keltirsak oz. Darvoqa, shukrona keltirish ko'plar o'ylaganidek joynamoz ustida ibodat qilish emas. Alloh qaytargan ishlardan qaytish, buyurganlarni ado etish ham shukrona. Halol yeb, halol ichish, xiyonatdan, fitnadan hazar, nafsning quliga aylanmaslik, yurtni yomon ko'zlardan, yomon so'zlardan asrash, himmatli bo'lish, savob ishlarni etagini tutish, bularning bari shukrona. Joy namoz ustidagi ibodatimiz shularning mukammalligiga kafforat. Yaratgan egam xush surat qilib, jannatdek makonlarda yashatib qo'yibdimi? Barcha ishlarimiz shunga yarasha bo'lmoqi kerak. Shu payt g'oyatda nafis va mayin Qur'on tilovati boshlandi. Ovoz orqa tarafdan eshitilardi. Allohning kalomi qanchalar huzurbaxsha, u kimning va qaysi millat vakilining tilidan uchmasin birdek yoqimli, birdek sehrli. Kiroya qiroat shunaqa bo'lsa-da, asta-sekin ko'zlarim namlana boshladi. Orqaga qarashimga ikki narsa monelik qilardi. Biri boyagi qiyofaga ko'zim tushishidan qo'rqish bo'lsa, ikkinchisi hofizi Qur'onni cho'chitib yuborishdan andisha. Ha, u atrofdagilarga malol kelyaptimi-ekan deb qiroatni to'xtatib qo'yishi mumkin. Shularni o'ylab, Allohga yo'l boraman. Ey buyuk yaratgan egam, meni ham shunaqa yoqimli, ta'sirli qiroat egalaridan qil. Nafasimni issiq ayla. Qiroati borlig'imga nurdek taralib, qalbimga singib borayotgan qorining qiyofasini tasavvurimda chiza boshladim. Mosh guruch soqolli, kulcha yuzli, borlig'idan nur yog'ilib turgan mo'tabar bir zot. Qo'lida Allohning kitobi Qur'on. Yonimdagilar beixtiyor orqaga qaray boshlashdi. Oxiri chiday olmadim. Shunday ovoz egasini ko'rmaslik, minnatdor bir nigoh bilan uni ziyorat qilmaslik mumkin emas. Asta chap tarafimga burilaman. Aksiga olib hofiz o'ng tarafda ekan. Taxminan haligi odamning yonida bo'lishi kerak. Balki xabash allaqachon o'rnidan turib ketgandir ham. Shu o'y bilan botirlanib qaradim u. Toshdek qotib, ko'zimni uzolmay qoldim. Ka'batullohga qarab Qur'on tilovat qilayotgan odam, Allohim, gunohlarimni kechsin hofizi Qur'on. O'sha men xunukligidan seskangan odamning o'zi ekan. Yon atrofdagilar unga kunga boqardik egilib qolgan edilar. Qori nihoyatda yoqimli, istarali ko'rinardi. Allohga beadad shukrlar bo'lsin.
Hozir gina bir bandasining tashqi qiyofasidan dahshatga tushib yuz o'girgan edim. Lahza o'tmay mahliyo qilib unga yuzimni o'girib qo'ydi. Alhamdulillah. E'tiboringiz uchun rahmat. Xulosa esa o'zimizdan azizlar.